Hey, assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, savollaringiz yaxshimi? Bugun sizlar bilan uy topildi loyihasining 3-sonida ko'rishib turamiz. Bugun sizlarga Yunusobod tumanida joylashgan 3 uyni ko'rsatib o'tamiz. Ularning eng shikarnisi mana shu birinchi videoda qo'yilgan. E'tibor bergan bo'lsangiz, bizni birinchi videomizda asosan eng shikarni uylar ketmoqda. Bu uy ham 3-chi qavatda joylashgan bo'lib, juda ham sifatli, hozir o'zingizlar ko'rasiz, juda ham sifatli remont qilingan ekan. Uyni plus tarafi hamma uslovasi, ya'ni hamma mebellari texnikasi bilan birga sotilar ekan. Bu uyning eshigi ham juda ham zamonaviy usulda qurilgan, ko'rib turganingizdek, zirhli eshiklardan biri. Mana bu esa uyning koridori. Uyga kirganingizda sirasi ko'rinishidan wow effekt beradi. Juda ham sifatli remont qilingan. Bu uyni remont qilgan odamlar o'zi uchun remont qilishgan va bu uyni sotish niyatlari bo'lmagan. Lekin o'sha sharoit taqozo qilgani uchun sotishga qo'yishdi. Koridor ko'rib turganingizdek keng va uzun. To'g'rida mana ko'rib turganingiz koridordan to'g'riga o'tganimizda bizda hojatxona bor. Sizlarga birinchi hojatxona va vannani ko'rsatib o'tmoqchiman. So'ngra esa boshqa xonalarga kirib, ularni ham ko'rsataman. Mana bu esa ko'rib turganingiz bu topli polning nastroykalari, bu yerda topli polni polnosti uy qilingan. Nastroyka qilsa bo'ladi. Mana bu esa hojatxona. Ko'rib turganingizdek, uy juda ham ko'p bo'lmagan, remont qilinganligi, remontlari hali juda ham svejiy. Hojatxonadan so'ng o'ngga yurib, koridordan chap eshikka yana bir qaraganimizda, bu yerda vanna, vannada dushovaya sauna qo'yilgan, dushovaya vanna qo'yilgan, juda ham sifatli. Va qimmat vanna qo'yilgan, mana shu vannaning o'zi yoki dushning o'zi kamida 1000 dollarga tushgan bo'lsa kerak. Bu mani taxminlarim. Mana bu vannaning holati, ko'rib turganingizdek, hamma narsa pachti yangi. Ko'p foydalanilishmagan. Vanna juda ham katta bo'lmasa-da, hamma uslovlar bor. Koridordan to'g'riga kelib o'ngga yurganimizda mana bu oshxona, oshxona mebeli, bu ovqatlanadigan joy, bu yerda ham televizor bor. Oshxona asli mana shu joy bo'lgan, oshxonani balkonga chiqarishgan, balkon 2x6 bo'lgani uchun uni 2x razdelit qilishgan va balkonda hozir kuxniya joylashgan bo'lib, mana kuxniyani ko'rishingiz mumkin. Kuxniyada ham hamma shart-sharoitlar bor, hamma mebel texnika qoladi o'z holatida. Uyning egalari shuni hayot taqozo qilgani uchun sotishmoqda va hamma mebelni tashlab ketishadi. Ayrim bir ikkita narsalari bor, olib ketadigan, bu unaqangi ko'p narsalari emas, kichik-kichik narsalarni olib ketishadi. Patologga esa bu yerda natijna patolog qilingan, bu juda ham o'sha nima deydi, vanna, tualet, kuxniyaga juda ham mos keladigan patolog. Ko'rib turganingizdek, mana natijna patolog. Oynalari esa o'sha plastik romlardan qilingan. Plastik romni ham bir necha kategoriyasi bor. Bu yerda eng sifatli kategoriyasi qo'yilgan. Bir necha qavatli oynalar qo'yilgan. Mana bu esa xazyanskiy spalni deyiladi. Ya'ni uy egasining xonasi. Marhamat, bu yerga ham kirishingiz mumkin. Juda ham did bilan bezatilgan, did bilan remont qilingan. Ko'rib turganingizdek. Atrofida LED chiroqlar qo'yilgan, LED chiroqlar margat qilmaydi. Bu prosta kamerada olganimiz uchun bizga margat qilgandek ko'rinyapti. Aslida bu margat qilmaydi. Mana bu karavat. Karavat ham juda ham sifatli, qimmat karavatlardan. Yuqorida konditsioner bor. Bu esa koridor. Uyga kirib kelganimizda koridordan chapga qayilganimizda birinchi eshik, mana bu kichkinagina xona, bu detskiy xona bo'lib, detski mebellari hamma narsa qoladi. Mana bu shkaflar qoladi, faqat ko'rpachalar olib chiqilib ketiladi. Menga bu uyni remonti va вообще tuzilishi juda ham yoqdi. Agar menda imkon bo'lganda, men albatta mana shu uyga xaridor bo'lgan bo'lar edim. Uyga kirib kelganingizdan so'ng koridordan o'ngga qayilganimizda bu mehmonxona juda ham zo'r qurilgan, uzun. Bu yerda balkonni 2x bo'lib qo'yishgan va balkonni ochib qo'yishgan. Hozir ko'rasiz. Mana shu mebellarning pachti hammasi bu yerda qoladi.
Bu yerda juda katta televizor o'rnatilgan. Bu televizor bunaqa katta televizorni Toshkentda birinchi marta ko'rishim, ya'ni xonadonda birinchi marta ko'rishim. Mana ko'rishingiz mumkin. Televideniye uchun alohida joy ajratib qo'yilgan. Bu yerda ham konditsioner bor va balkon ikkiga bo'lingan. Mana bu balkonni, mana bu stolni olib ketishar ekan, mana shu stol stollarni olib ketishar ekan, lekin balkon ham juda ham zo'r qilib qo'yilgan. Bu yerda biron bir ish stoli qo'yib ishlasangiz bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, mana bu divan ham zakazga qilingan, special mana shu uy uchun juda ham uzun divan. Ko'rib turganingizdek, bu uy to'laqonli odam o'zini didiga moslab, mana shu uyning xo'jayiniga didiga moslab qilingan, bu o'zi uchun qilishgan bu uyni. Va menga bu juda ham ma'qul keldi, sizlarga ham maqbul keldi degan umiddaman. Balkon o'rtasidan bo'lingan, kerak bo'lsa. O'rtasidan bo'lgan, to'g'ri ko'p yo'q, deb yozdim. Tam ketadi deb. Ko'p ketadi. Gilamda, televizor, mana qoladi. Bu yoqda. Ko'p yo'q suvli ketadi, shkaflar. Detski qoladi. Bu detski xona, to'g'rimi? Detski xona. Shkaflar, o'sha taqolar ekan, demak, mebelda mana usidagi mana bu esa o'sha xo'jayinning spalni deyiladi rus tilida, mana xo'jayinning uyi. Ey, xo'jayinning xonasi. Mana marhamat. Mana yuqorida konditsioner bor. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, konditsioner bor. Chunki bu polni to'pli pol qilingan ekan, to'pli polni mana bu joyda upravlayaniyasi bor ekan. Bu esa mana sanuzel xonasi. Bu ham juda ham chiroyli usulda qurilgan ekan. Koridordan kirib turib to'g'riga o'tsak hojatxona, chap qo'lda yotoqxona, o'ng qo'lda esa mana hozir vanna bo'ladi. Vannani dush va kabina qo'yilgan ekan, juda ham zamonaviy turdagisi qo'yilgan. Ko'rib turganingizdagi. Vannaga nima deysiz? Ha, kechiring kesa. Do'stlarga nima deysiz mana vanna? Vanna bu sizda mana uylar ko'p. Shunaqa vannali, shunaqa sifatli uylar yana ham bormi? Bor, ha. Lekin bu ajralib turibdi-da, bu tomoshabinlarimizga maqbul keladi degan umiddamiz. Choy ichiladigan ugalok. Oldin bu yoq kuxniya bo'lgan, kuxniya keyin so'ngra o'sha balkonga chiqarilgan. Mana bu yerda ham maxsus televizor o'rnatilgan. Bu esa qolsa emas zo'r. Xavotirliklar qolar ekan. Mebellar, kuxniya mebellari hammasi qolsa kerak, ha? Endi bu tashkil turmaydi, doim. Ha, bu uni chuqur turmasa, ha. Patologlar esa natijada patolog qilingan ekan, bu zamonaviy hozirgi zamon talabidagi patologlar. Romlar, plastik akvaning eng qimmat turdagi Angelbergni romlari qo'yilgan, bu juda ham sifatli, bir necha qavatlarga ega. Zali yuqoridasi. Bunaqa uylar do'stlar aka qanchada ketib qoladi? Bu uyni mana misol uchun shoshish kerakmi o'zi? Olmoqchi bo'lgan odamlar shoshish kerakmi? Kelishsin Toshkentga, O'zbekistonga. Olsin, juda ham asl narsa ko'rasiz. Juda chiroyli. Hamma sharoitda bor. Ko'rdingmi? Yunusobod tumanida hamma sharoit bor. Kerak bor, hamma narsa bor. Joningizga nima kerak, hamma narsa. Tushunarli. Bu uyi mana masalasini xudo xolasa kechiksiz kelishib, ular bilan do'stlar aka bilan kelishib, hisob kitobini so'rab ko'rib ekranda yozib qoldiramiz va do'stlar akaning telefon raqamlari bo'ladi, xudo xolasa bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Ular 24 soat call centerda ishlayapti desa ham bo'ladi. Shunaqa. Mana mustaqil qolasiz. Ha, ko'rdim. Uyga chiqib olishim issiqroq. Nech kvadrat dedingiz? 78 kvadrat. 78 kvadrat, aha. Yaxshi. Xo'p, keyingi uyga o'tamizmi do'stlar aka? Bo'ldi, yana bir necha qancha uylarimiz bor, ko'rishni davom eting. Yunusobod tumanida joylashgan ikkinchi uyga o'tamiz. Bu uy bir xonali bo'lib, bez remont. Mana shunaqa uylarni so'ragan edingiz, nisbatan bu uylar arzon. Bu uylar ikkilamchi bozordan olingan uylar. Ob-havo ko'rib turganingizda yomg'ir aralash qor yog'moqda. Uy 3-chi qavatda joylashgan bo'lib, aytib o'tganimdek, bir xona va bez remont. Thank you.
uyning eshigi taxtadan yasalgan. Bu uyni to'laqonli remont qilishlik kerak. Remont boshlangani va faqat to'xtatib qo'yilgan. Mana bu koridor. Koridordan kirganingizda sizning o'ng qo'lingizda hojatxona joylashgan. Hojatxona va vanna alohida qilingan. Hojatxonaning orqasida shaxta joylashgan. Turbalar u yerda. Koridorga kirib turib, ozgina yurib, o'ngga yurganimizda o'ng qo'limizda yana vanna bo'ladi. Mana bu vanna. Ko'rib turganingizdek, uyni remont qilishga boshlashgani faqat tugatib qo'yishmagan. Uni tugatib qo'yishsa juda ham chiroyli uyga aylanadi. Vannadan o'tib koridor orqali to'g'ri kuxnaga chiqsa bo'ladi. Kuxna ozgina kichkina. Kuxnada balkon yo'q. Mana bu hozirgi sharoiti. Koridordan to'g'riga o'tganimizda bir xonali uyni, ya'ni mehmonxona desa ham bo'ladi, yotoqxona desa ham bo'ladi, o'sha xonasiga kirib o'tamiz. Mana kirdik. To'g'rida esa kichkinagina balkoni bor, 2x3. Mana bu balkon. Videoga like bosib, videoni oxirigacha ko'rishingizni taklif qilamiz. Hali bizda eng qiziq ma'lumotlar bor, videoni oxirigacha ko'ring. Va kanalga podpisatsiya qilishlikni unutmang. Savollaringizni kommentariyda yozib qoldiring. Bu uyga ko'p to'xtalib o'tmadik. Ko'rganingizda sharoit mana shu ahvolda. Uyni remont qilish kerak, lekin bir xonali uy unchalik qimmat emas. Keyingi uyga o'tadigan bo'lsak, bu 9 qavatli uyda joylashgan. Betonkaning ro'parasida, Yunusobod tumanining betonkasining ro'parasida. 72 avtobusidan betonkaga chiqmasdan o'ng qo'lga karmashkaga yurganimizda joylashgan betonkaning bo'yidagi uy. Bu uy ham 3-chi qavatda joylashgan bo'lib, hozir u yerga ko'tarilamiz. Bu yerda lift ham bor. Mana bu lift. 3-chi qavat bo'lgani uchun biz zinada ko'tarildik. Bu juda ham o'zgacha usulda qurilgan. Uyni planirovkasi menga yoqdi. Buni uy egalari o'zgartirishgan azgina, planirovka o'zlariga moslab olishgan, juda ham yaxshi. Mana bu koridor desa ham bo'ladi va ikkita xona desa ham bo'ladi. Koridordan azgina to'g'ri yurib, chapdagi eshigiga qaraydigan bo'lsak, bu vanna. Bu vannada ham ko'rib turganingizdek dush o'rnatilgan, vannani o'zgartirib dush qilishgan. Bu uy ham to'laqonli mebellari bilan, texnikalari bilan sotuvga qo'yildi. Koridordan o'ngga yurganimizda, ya'ni o'sha koridor xonadan o'ngga yurganimizda balkonga chiqamiz. Balkonga kuxna chiqarilgan. Kuxnada hamma shart-sharoit yetarli. Hozir Toshkentda moda bo'lib ketdi. Ko'pchilik kuxnani
balkonga chiqarishadi va kuxnani o'rnidagi xonani xona o'rnida ishlatishadi. Bu uyimiz koridorning hisobiga olib hisoblaganimizda 4 xonadan iborat bo'lmoqda. Mana bu esa mehmonxona. Koridordan to'g'riga o'tganimizda mehmonxonaga kirib kelamiz. Aytib o'tganimdek, bu uy hamma jihozlari bilan sotuvga qo'yilgan. Uy egalari uyni o'zlari uchun remont qilishgan, etishlari bo'yicha uyga 25 ming dollar ketgan. Mana bu esa ikkiga bo'lingan balkon, narigi tarafi oshxona, bu tarafi esa mehmonxonaga qo'shib yuborilgan. Mana ko'rib turganingizdek, konditsioner ham bor. Uyda tepli pol bormi degan savolga uy egalari tepli pol yo'q. Birinchi uni tepli polni kuxnaga qilgan edik. Qo'shnilarimizga suv o'tganda, shuning uchun boshqa uyga qilmadik dedi. Qo'shnilarimiz uyni remont qilib berib, tepli polni o'chirdik deyishdi. Lekin uy normal issiq. Konditsionerni koridorga qo'yishgan ekan, mana shu konditsionerning issiq havosi butun uyga yetadi deyishdi uydagilar. Mana bu esa koridorning chap tomoni. Mana bu esa koridordan to'g'riga kelganimizda vannadan keyingi chap qo'ldagi eshik, bu yerda yotoqxona bor. Koridordan kirib kelganimizda chap qo'lga qayrilganimizda yana bitta xona bor. Bu ham yotoqxona hisoblanadi. Mana kirib ko'ramiz. Agar sizlarda shunaqa sotuvga uy bo'ladigan bo'lsa, mana ekraningizda telefonlarimizni qoldiramiz reklama uchun. Marhamat, qo'ng'iroq qilib o'zingizni, uyingizni bizning videoroliklarda ko'rsatishingiz mumkin. Bu esa koridordagi shkaf.